Super aksiya. Endi siz aynan 100K uzdan Casio retro soatlari va Smartwatch Ultra soatlarini birgalikda super narxda 117 ming so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Retro dizaynga ega bo'lgan Casio soatlarimiz sizga o'zgacha ko'rinish taqdim etadi. Qurilma ko'plab funksiyalarni o'z ichiga olgan, suvda ham muammosiz ishlovchi Casio soatlarimiz zanglamaydigan po'lat materialdan yuqori mustahkamlikda tayyorlangan va shu sababli ham ushbu soatimiz uzoq yillar mobaynida siz uchun muammosiz xizmat qiladi. Smartwatch Ultra soatimiz ham ko'plab siz uchun kerakli bo'lgan funksiyalardan tashkil topgan. Ushbu soat Android va Apple iOS operatsion tizimlarida muammosiz ishlaydi. Mahsulotni bir marta quvvatlantirib olganingizdan so'ng 48 soat davomida yuqori tezlikda ishlash imkoniyatiga ega. Shoshiling, mahsulotlar soni cheklangan va bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Hoziroq pastdagi tugma yoki havola orqali ushbu mahsulotlarimizga buyurtma bering. 100K uz jamoasi sizga buyurtmalaringizni O'zbekiston hududi bo'ylab yetkazib beradi. Eslatib o'tamiz, mahsulotlarni qo'lga olganingizdan so'ng mahsulot uchun va yetkazib berish xizmati uchun to'lovlarni amalga oshiring.